Başladık mı? Başladık. Kani? Başladık mı mesela? Al ile. Al ile kani? O aynen neyse. Ah. Hey! Ovqatimiz! Diqqat, keyingi o'yin shartlarini e'lon qilaman. Stop. Keyingi o'yin shartlarini biz e'lon qilamiz. Kim o'zini shaxsiy akkauntini yoki biznes profilini jonli auditoriya bilan to'ldirmoqchi bo'lsa, aristokratlar navbatdagi shousini boshlaydi. Garant 350 ming kutilayotgan natija esa 250 ming. Bosh sovrinimiz esa dunyoga mashhur bo'lgan o'sha BMW X6 avtomobili. Homila, bizni bilasizlar, tez boshlab, tez tugatamiz. Shoshilamiz. Ну что, ребята, погнали?